Assalomu alaykum, Sharxonli aka ukalar. Do'konlarda ochib olganmiz. Siloslarimiz yangi partiyalar keldi. Donli, donsiz. Arzon narxlarda chiqarib beraveramiz, aka ukalar. Beda pressimiz, yering'oq presslarimiz ham bor, аришка larimiz ham bor. Bularni ham arzon narxlarda chiqarib beramiz. 45 mingga 60 ming, 2 mingdan аришка larimiz. Bu don mahsulotlarimiz bor. 35 xil mahsulotimiz bor. Bularni ham arzon narxlarda chiqarib beramiz. Bug'doylarimiz ham bor, aka ukalar. Bug'doy, makka yorma hamma turidan bor. Don mahsuloti любой turidan bor, akalar ukalar. Bemalol aloqaga chiqsanglar, доставка xizmatlarimiz ham bor. Kelishgan holatlarda chiqarib beraveramiz. Kepaklarimiz ham arzon narxlarda chiqarib beraveramiz. Arzon narxlarda qilib beraveramiz. 80 ming. Bularni ham arzon qilib beraveradi. Kunjaralarimiz ham bor, lappayi. 5,5 dan, aka ukalar. O'ta yog'li. Zo'r holatlari. Bu yoqda aralashma donlarimiz ham bor. Vitaminlarimiz tovuqlarga, jo'jalarga, Bruler yemlari ham bor, aka ukalar. Bruler yemlarini arzon narxlarda chiqarib beraveramiz. Aka ukalar, aloqaga chiqinglar. Aloqaga chiqsanglar, arzon narxlarda qilib beraveramiz. Доставка xizmatlarimiz bor. So'ragan aka ukalar, Asaka Sharxon yo'li, Gultepa masjidiga yetmasdan. Asaka Sharxon yo'li, Gultepa masjidiga yetmasdan. Ikki этажка li, pishgan g'ishtlik, bitmagan bino. Aka ukalar, aloqaga chiqsanglar, qolgan ma'lumotlarni ham beraveramiz. Yer aylanib bahor o'tish, hammasiga ko'ndi ko'nglim.